Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Sizlar bilan bugun 11-chi mavzu gidromor tuproqlar to'g'risida gaplashamiz. Ya'ni tuproqshunoslik geologiya asoslari fanidan gidromor tuproqlar. Reja 1-chi gidromor tuproqlarning xosi bo'lishi, 2-chi cho'l zonasida gidromor tuproqlari, 3-chi bo'z tuproqlar zonasida gidromor tuproqlar xosi bo'lishi. 1-chi slaydga o'tamiz. Gidromor tuproqlar tuproq turlarining katta guruhi bo'lib, ular bir xil tabiiy sharoitlarda hududlarda normal namlik hisoblangandan nisbatan yuqoriroq namlikka ega bo'lgan maydonlarda shakllanadi. Bularning shakllanishi natijasida quyidagilar paydo bo'lishi mumkin. Birinchi, yer osti suvlari yer sathiga yaqinlashishi yoki davriy ravishda bunday suvlarning yer betiga chiqib ko'tarilishi. Ikkinchi, tabiiy yaqinlashuv tuproqning ostida singishi yoki simmi qolib yuqori qatlamga ko'tarilib chiqishi. 3-chi, yer osti suvi va yuzali suv birgalikda gidromorfizmi. 4-chi, suv o'tkazmidan gazotlarning mavjudligi sababli tuproq qatlamining yuqori qismida vaqti-vaqti bilan suv bilan namlanib turishi. 5-chi, davriy ravishda daryo o'zonlarida suv toshqinlarining bo'lib turishi va ularning yer yuzasida yaqin turgan grunt suvlarining ta'siri. 6-chi, suv oqimlari, daryo o'zonlari, dengiz okeanlarining qirg'oqlarida doimiy ravishda suv bilan to'yinib turishi. 7-chi, tuproq yuzasining doimiy uzoq vaqtda va qadar suv bilan qoplanib turishi yoki sholikorlik miqdorini gapirish mumkin. Yuqorida keltirilgan ma'lumotlar shuni ta'kidladiki, hamma sharoitda ham gidromor tuproqlar xosi bo'lib, ular tabiiy suvlarning oqib turishi yoki suvning ko'proq ushlab turuvchi landshaft geokimyoviy sharoitlarga shakllanadi. Shunga ko'ra bunday tuproqlar turli birikmalarning to'planishiga geokimyoviy to'siq xizmatini bajaradi. Gidromorfizm suvning me'yoridan ortiq bo'lishini, tuproq turli kimyoviy moddalarning qo'shimcha kelib chiqishi, ular to'liqligicha tuproq singib ketmasligi, turli sharoitlarda shakllangan gidromorfizm har bir modda uchun bu jarayon o'ziga xos darajada namoyon bo'ladi. Gleylanish, loylanish bu gidromor tuproqlar uchun o'ziga xos jarayondir. Tuproqning gleylanish barcha fasllarda davomida yoki doimiy ravishda tuproq massasining yuqori darajada namlanib turishining hamda qayta tiklanish jarayonining sharoitda ifodalanishi va oksidlarni qaytarish potensialining natijasidir. O'zbekiston hududida gidromor tuproqlar cho'l va bo'z tuproqlar zonasi daryolarning quyi terasalarida, ko'l qirg'oqlarida, daryolarning eski o'zanlarida hamda ko'lning qadimgi o'zanlarida, shuningdek tog' osti qiyaliklarida va havzalarda quyi qismlarda uchraydi. Keyingi slaydga o'tamiz. Gidromor tuproqlari jumlasida sizot suvlari yaqin 0,5 3 metr bo'lgan sharoitda doimiy kapillar namlik ta'sirida hosil bo'lgan o'tloqi, botqoq, botqoq o'tloqi tuproqlar va sho'rxoqlar kiradi. Gidromor tuproqlarining xossalari sizot suvlarining sathi, minerallashishlik darajasi va shuningdek davriy ravishda bo'lib turadigan tashqi suvlar rejimiga bog'liq. Gidromor tuproqlar maydoni O'rta Osiyo sug'oradigan maydonlarning deyarli O'zbekistonda 40% tashkil etadi. Sug'orib dehqonchilik qilingan maydonlarda sug'orish suvlari ta'sirida yer osti, yer usti suvlarida qayta ko'tarilish va kam olib oqib ketishi ro'y beradigan sharoitda avtomor tuproqlarning gidromor tuproqlarga olib gidromor tuproqlarga xos bo'ladi. Bunda bo'z o'tloqi, o'tloqi tuproqlar o'tishiga ancha vaqt kerak bo'ladi. Gidrogeologik sharoitga qarab, gidromor tuproqlar orasida namlanish darajasiga qarab, alluvial rejimdagi va soz rejimdagi tuproqlarga ajratiladi. Alluvial rejim tekisliklarda suzot suvlari barqaror bo'lmagan sharoitda yuzaga keladi. Soz rejim tog' oldi, qiya tekisliklarda va yaylovlar tog'larda suzib chiqayotgan bosim suzot suvlarining barqaror bo'lgan sharoitda xos bo'ladi. Yer osti suvlari pasaygan sharoitda gidromor tuproq zonal taqir va bo'z tuproqlar sharoitiga aylanadi. Bu ham uzoq davom etadigan jarayon bo'lib, gidromor tuproqlarning avtomor tuproqlarga o'tuvchi turlari jumlasiga o'tloqi bo'z,
otloqqa taqir tufoqlari kirib keladi. Turli tufoqlar zonalarining gidromo tufoqlar bir-biridan farq qiladi. Chunki bu tufoqlarning rayonlashtirishda sizot suvlarining tashqari har bir zonaning tabiiy sharoiti, iqlim, tuproq paydo qiluvchi organizmlari tarkibi, o'simliklarning qoplami va boshqalar katta ta'sir etadi. Shuning uchun ham zonal joylashishga ko'ra cho'l zonasi va bo'z tufoqlar zonasi gidromo tufoqlariga ajratilgan. Har ikkala zonaning yuqori qismlarida gidromo tufoqlar sho'rlanmagan, chunki sizot suv chuqur cho'l zonasida esa o'tloqi, botqoq o'tloqi, botqoq tufoqlar va sho'rqoqlarga ma'lum darajada sho'rlangan, chunki bu zonaning sizot suvlari mineralashgandir. Keyingi slayd ko'tamiz. Klassifikatsiya. Cho'l va bo'z tufoqlar zonasi asosiy gidromo tufoqlar tiplari o'tloqi, botqoq va sho'rqoq tufoqlar bo'lib, ular botqoq, o'tloqi, o'tloqi, tipik, sho'rqoq va botqoq sho'rqoq tipchalarga ajratiladi. Gidromo tufoqlar quyidagi avlodlarga: birinchi alluvial, ikkinchisi rivojlangan shahal alluviali, uchinchisi sho'rlangan alluvial, to'rtinchi soz tuproqlar, beshinchi sho'rlangan soz, oltinchi sho'rtobli soz tuproqlarga bo'linadi. Cho'l zonasidagi ko'proq tarqalgan gidromo tufoqlar sohil alluvial, alluvial o'tloqi, to'qay gillik alluvial o'tloqi, botqoq o'tloqi, o'tloqi botqoq, sho'rqoq botqoq tuproqlar va sho'rqoq tuproqlarga kiradi. Bu tuproqlar maydoni uncha katta emas. Har yili yoki davriy ravishda yuvib bosib turadigan daryo sohillarining daryodan uzoqroqda joylashgan, lekin bu daryo toshqinda suv bosgan yerlarga tarqalgandir. Keyingi slaydga o'tamiz. Cho'l zonasining gidromo tufoqlar klassifikatsiyasi. Birinchi, sug'oriladigan o'tloq tuproqlar, qayr o'tloq tuproqlar, o'tloq alluvial to'qay tuproqlari, alluvial chimli o'tloq tuproqlar, alluvial botqoq o'tloq tuproqlar, alluvial botqoq tuproqlarga bo'linadi. Cho'l zonasi gidromo tuproqlari daryo vodiylari va deltalarda katta maydonni egallab, ularning ko'pchilik qismi alluvial namlik rejimida rivojlangan tuproqlardir. Zarafshon daryosining yo'nalishida soz rejimida tuproqlar tarqalgan. Amudaryo, Sirdaryo, Zarafshon daryolari vodiylari va deltalarda shu daryolarning quyi qismlarida anchagina maydonda gidromo tuproqlar uchraydi. Qayr alluvial, alluvial o'tloqi, to'qay chimli alluvial o'tloqi, botqoq o'tloqi, o'tloqi botqoq, sho'rqoq botqoqli tuproqlar va sho'rqoq tuproqlar cho'l zonasida eng ko'p tarqalgan gidromo tuproqlardir. Cho'l zonasi gidromo tuproqlar o'ziga xos xususiyatlari: gumusning kamligi va sho'rlanganligidir. Daryo vodiylarida va detalarda o'tloqi, botqoq o'tloqi va qisman botqoq tuproqlar yerlarda sug'orib dehqonchilik qilinishda foydalanadi. Sohil qayr alluvial tuproqlar. Bu tuproqlar yil sayin yoki davriy ravishda suv toshib turadigan daryo yo'llarida, daryo bilan taramoqlanganlar orqali biriktirgan pastliklarda keng tarqalgandir. Toshqin suvlari juda loyqa bo'lganda qayr suv bosgan suv qismlari tezligidan qarab turli mexanik tarkibli alluvial o'tloqlar hosil bo'ladi. O'tloq alluvial to'qay tuproqlari. Bu tuproqlar mexanik tarkibi yengil bo'lgan ketilmalar bilan qoplangan. Suv bosmaydigan yoki qisqa vaqt davomida suv bosadigan o'zan bo'yi balandlik va daraxtlar, buta o'simliklari hamda o'tloqli soylarda tarqalgandir. To'qay daraxtlari ko'pincha daryo bo'yi orollarda o'xshash bandlanganligida kichik-kichik butalardan iborat bo'ladi. Bu yerning tuprog'i o'tloqli to'qay tuproqlar bo'lib, ona jinsi yengil mexanik tarkibli qum aralash changli, qumoqli qumoq va qumdan iborat. Keltirmalar tagida odatda 1-1,5 metr chuqurlikda yirik qumlar yotadi. Sizot suvi 1 metr chuqurlikda joylashgan. Alluvial chimli o'tloqli tuproqlar. Cho'l zonasida bunday tuproqlar O'zbekiston Amudaryo va Sirdaryo deltalarida, ularning o'rta qismlarida, quyi terasalarida, Zarafshon, Surxondaryo daryolarining yetaklarida katta maydonlarni egallaydi. Bu yerlarda sug'oriladigan
dehqonchilik rivojlangan. Chimli o'tloqqa tuproqlarning mexanik tarkibi turlicha bo'lgan qatlami alyuvial ketirmadan paydo bo'lgan. Bu ketirma ustki qismida ko'pincha mayda tuproq, melkoziyum, pastki qismi esa qumdan yoki chang zarrachalaridan iborat bo'ladi. Suzot suvlar sathi 1-3 metr chuqurlikda bo'lib, ularning mineralanishga darajasi daryo va uning tarmoqlarida uzoqlashgan sari orta boradi. Alyuvial botqoq o'tloqli tuproqlar. Botqoq o'tloqli tuproqlar chim bilan qoplangan va ser gumusli tuproqlar guruhiga kiradi. Bu yerlarda grunt suvlari yuzada 1 metr atrofida joylashib, gliliy qatlamlari ham uncha chuqur emas. Botqoq o'tloqli tuproqlar vaholar ichkarisida portlov yerlarda uchraydi. Bu yerlarni tez-tez suv bosib turishi, ayniqsa sholikorli yerlarda keng foydalanish mumkin. Ko'l zonasi botqoq o'tloqli tuproqlar ko'pincha sho'rlanmagan, chimli qatlami qoramtir bo'lib, yaxshi strukturalaydi bo'ladi. Cho'l zonasini sug'oriladigan o'tloqli alyuvial tuproqlari. Cho'l zonasi sug'oriladigan o'tloqli tuproqlar Xorazm va Chimboy vaholari hamda Chiroy, Kirkiy rayonlarida Amudaryoning o'rta oqim Buxoro va Qorako'l vaholatida Zarafshon yetagida tarqagandir. Sirdaryoning qadimiy hozirgi deltalarida ancha maydonlarni egallaydi. Uzoq vaqtdan beri sug'orib dehqonchilik qilib kelishi yer betida yotqizilganlarning reliefining tuproqlarining morfologik tuzilishi, kimyoviy va fizikaviy xossalari hamda unumdorligi jiddiy o'zgarishga uchragandir. Keyingi slaydga o'tamiz. Gidromot tuproqlarining kimyoviy tarkibi. Shu slaydda ko'rib turganingizdek, bu tuproqlarda chirindi miqdori 0.84%dan 1.5%gacha, karbonatlar miqdori 9dan 10.5%gacha boradi. Demak, yalpi fosforniki 0.133, 0.136gacha yetib borgan. Yalpi kaliy miqdori 2.36, 2.45%gacha yetib borgan. Keyingi slaydga o'tamiz. Toshqin suvlarida turli darajada loyqa bo'lgani qayrni suvi bosgan oqim tezligiga qarab turli mexanik tarkibli alyuvial tuzuklar yotadi. To'qay daraxtzorlari, butazorlari ko'pincha daryo bo'yida va orollarda ko'p uchraydi. Bu tuproqlar cho'l zonasining amudori va sirdaryo irmoqlarida ularning o'rta oqimini quyi terasalarda Zarafshon, Surxondaryo, Vohish, Murg'ob, shuningdek Atrek daryolarining etaklarida katta maydonlarni egallaydi. Sug'oriladigan dehqonchilik rivojlangan chimli o'tloqli turlari mexanik tarkibi qatlamlari paydo bo'lgan. Endi keyingi slaydga o'tamiz. Bu tuproqlar zonasining sohil alyuvial chimli o'tloqli, botqoq o'tloqli, botqoq kabi gidromot tuproqlar daryoning quyiq terasalarida, vodiylarning chekkalarida, yoyilmalarda, pastliklarda, tog' oldi qiyaliklarida qisman keng tarqalgandir. Bu yerlarda gidromot tuproqlarga sug'oriladigan dehqonchilik yaxshi rivojlangandir. Bu tuproqlar zonasida gidromot tuproqlar va alyuvial ko'proq soz rejimli namlanish sharoitiga xos bo'lgan. Morfolog tuzilishi kimyoviy va fizikaviy xossalarga ko'ra cho'l zonasi ana shunday tuproqlar kam tarqagandir. Keyingi slaydga o'tamiz. Bu tuproqlar zonasining gidromot tuproqlar klassifikatsiyasi. Bu birinchi qo'riq va sug'oriladigan o'tloqli alyuvial tuproqlar, ikkinchi bo'z o'tloqli tuproqlar, uchinchi quyi alyuvial o'tloqli tuproqlar, to'rtinchi sug'oriladigan botqoq tuproqlar, alyuvial botqoq o'tloqli tuproqlar, alyuvial botqoq tuproqlarga bo'linadi. Bo'z tuproqli zonada gidromorf, qayr o'tloq alyuvial, chimli o'tloqli, botqoq o'tloqli va botqoq tuproqlar daryolarning quyi terasalarida, yoyilmalarida, chekkalarida, yoyilma orasida, pastliklarda va tog' oldi tog'osi qiyaliklarida keng tarqagandir. Ochiqlik bo'z tuproqlarining tarqagan rayonlarida sug'oriladigan dehqonchilik rivojlangan. Bu zonada barcha gidromot tuproqlarning o'ziga xos xususiyati shuki, ular cho'l zonasidagi gidromot tuproqlarga nisbatan barqaror namlanish rejimiga ega. Bo'z tuproqli zonada sizot suvlarining sathi mavsum davomida keskin o'zgarmaydi. Shunga ko'ra tuproqning namlik rejimi kam o'zgaradi. Yozning u qadar issiq emasligi, qish bahor oylarida yog'in-sochin ko'p bo'lishi sababli o'simliklar yaxshi rivojlanadi.
qayri alibiya o'tloqqa tufoqlar daryolarning qayrlarida va toshqin vaqti suv bosadigan yerlarda keng tarqalgandir. Bu tufoqlar ham cho'l zonasi qayri alibiya tufoqlariga kabi asosan yengil mexanik tarkibli qatlam yotqizuvlarda rivojlangan. Morfologik tuzilishi kimyoviy va fizikaviy xossalarga bu tufoqlar cho'l zonasi shunday tufoqlarga farq qilmaydi. Qo'riq va sug'oriladigan o'tloqqa tufoqlar. Bu tufoqlar Sirdaryo hamda uning irmoqlarida Oqdaryo, Norindi vodiylari, Chirchiq, Ohangaron vodiylari, Zarafshon, Qashqadaryo, Surxondaryo vodiylarida katta maydonlarni egallaydi. Tog'lar yaqinliklarida va tog' oldi zonalarida bu tufoqlar qatlami qumoq va soz o'tloqlarda rivojlangan. Bu yotqizlarda tagida 0,5-2 metr chuqurlikda shag'al yotadi. Suzat suvlari yer yuzasiga turlicha chuqurlikda 1-3 metr joylashib, yaxshi oqib chiqib ketmaydigan sababli suv chuchuk bo'ladi. Shuning uchun tipik va to'q tusli bosfrolarda zonasida sho'llanish foyda bo'lmagan. Alival botqoq o'tloqqa tuproqlar. Botqoq o'tloqqa tuproqlar suzat suvi yuzada 0,7-1,2 metrda bo'lgan xayr ustki terasalarning pastki joylarda tarqalgandir. Bu tuproqlarning yuqori qatlami tuproq ona jinsi o'tloqqa tuproqlarga qaraganda mexanik tarkibi og'irligi bilan farq qiladi. Vodiylarning tog' osti qismlarida o'tloqqa tuproqlar kabi o'tloqqa botqoq o'tloqqa tuproqlarning tagidagi shag'al joylashgan tog'larning uzoqda esa qum mayda shag'allar joylashgan bo'ladi. Uchki ochiqli bo'sfrolarga zonasiga ochiqli bo'sfrol zonasida sho'llangan bo'lishi mumkin. Sababi bu turlarda sho'llanishga moyil bo'lgan xalqit suvlar miqdori yig'ilgan bo'ladi. Doimiy sernam bo'lgan alivial botqoq o'tloqqa tuproqlarning o'simlik qoldiqlari ko'pincha anaerob sharoitda parchalanadi. Bu esa tuproqlarning gumusligi ko'pligi bo'lishi va gliliy qatlamdan uzoqroq joylashishini belgilaydi. Mazakut tuproqlar o'tloqqa o't bosib, zich va qalin chim hosil qiladi. Qoramtir, kulrang, hatto qora rangli bo'lib, mexanik tarkibi mayda uvoqli strukturalardir. Alival botqoq tuproqlar. Mazakut tuproq O'rta Osiyoning sug'oriladigan va kesishgan sug'orilish kerak bo'lgan yerlarda o'tloqqa va botqoq o'tloqqa tuproqlar orasida daryolarning quyi terasalarida eng pastlik joylarda uchraydi. Bu tuproqlarga asosan qamish va boshqa begonotlar bosgan bo'ladi. Suvning uzoq vaqt turib qolishi natijasi namlik doimo ortiqcha bo'lganda anaerob jarayon ustunlik qiladi. Bu esa to'r to'planishi va tuproqning sirtida boshlanib gliliylanish sabab bo'ladi. Gliliy botqoq tuproqlar chirindisi kam bo'ladi. Ularning strukturasi yomon, xul vaqtida yopishqoq bo'lib, jipslashgan bo'ladi. Zich holatda ko'rinadi. O'tloq soz tuproqlar. O'tloq soz tuproqlar daryo ketirmalarining paydo bo'lgan yoyilmalarning o'rta va qayr qismlarida katta maydonni hosil tashkil topgan. O'tloq soz tuproqlar Farg'ona, Zarafshon vodiylari, Chuv daryosi tog' osti va yonbarlarda Qorakul o'tloqqa soz tuproqlarda ham keng tarqalgandir. Tuproqning quyi qismi rangi asta-sekin qurib borishi tufayli ko'kish kul rang tus oladi. Hamda zang dog'lari paydo bo'ladi. Tuproq 50-150 cm chuqurlikda kuchli merganlashgan natijasida oqish tusda kira boradi. Shu merganli qatlamlar karbonat konsentratsiyalari ko'p miqdorligini bildiradi. Keyingi slaydga o'tamiz. Dehqonchilikda bu tuproqlar foydalanishidan oldin zovurlar qazib, yerlarni zaxir chuqur olinib, tashlashganing zaxirni keltirish kerak, kamaytirish kerak. O'tloq soz tuproqlarda sho'ri yuvilishi bu tuproqlarning mintaqasida va cho'l to'li mintaqasida eng yaxshi yerlarda jumlasida kiradi. Terasalarda daryolardan uzoq joylashgan, lekin bu daryolarni toshqindan suv bosishga yerlarda tarqalgandir. Toshqin suvlari turli darajada loyqa bo'lgan quyur suv bosgan qum tezligida turli mexanik tarkiblarga shakllangandir. Bu tuproqlarni qo'llanishda ko'pincha sholichilikda, sabzavotchilikda, paxtachilikda, bog'dachilikda va yaylov chorvachilikda keng foydalanish mumkin.
Maruzamızın yakınında nazar sorularını biramız. Tergeçilikler şunu okup. Birinci, gidromot fırları hayırlıdır tarxagan. İkinci, gidromot fırlarının tasdifi şuntur birin. Üçüncü, otlağı fırlarının neçi türkü bulunadı. Törtüncü, otlağı fırlarının neçi foyuzge şurlanı buladı. Beşinci, boz otlağı fırları hayırlıdır tarxagan. Bana leksiyamız tükadı. İşkeniz üçün rahmat. Oylayman ki, geleceğde yaşı mutakası bu biteceğiz. Fakat okuyun, okuyan adam hiç kaçan kem bulmaydı. Rahmat itibarlı üçün. Sağ olun yiğitler.